Allah'ın mehribançılığını karın yazdılar. Hatta o şu payette şeytan sorarken duasını kabul kıldı da. İmkaniyet verdi. Günahımız köpeken. Assalamu alaikum aziz birodarlarım. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom bizlarga qancha gunohimiz bo'lsa ham birgina ro'zamiz uchun yoki kechasi qoyim bo'lganligimiz uchun Alloh hamma gunohlarimizni kechirib yuborishligini ta'limini berdilar. Tasavvur qiling azizlar, qancha gunohimiz bor. Lekin Alloh bizni shu Ramazonda gunohimizni kechirar ekan. Bu Allohning mehribonchiligi. Alloh bandalarini shu qadar sevar ekanki, bandasini hech azoblashni xohlamas ekanda, shayton Alloh azza va jallaning huzurida eng ulamo mahluqlaridan, xalqlardan biri bo'lgan iblis. Ana o'shi Alloh azza va jallaga isyon qildi. Alloh taoloning aytganini qilmadi. Gunohga botdi. Ana shundan keyin Alloh azza va jalla shaytonga g'azab qildi. Shaytonni rahmatidan oldidan noumid qildi, ya'ni rahmatidan noumid qildi, quvdi, mardud bo'ldi. Allohning mehribonchiligini qarang azizlar. Hatto o'sha paytda shayton so'ragan duosini ham qabul qildi-da. Shayton nima dedi? Alloh taologa qarab aytdiki, "Ya Rabbi, men senga isyon qildim. Lekin bir narsani o'tinib so'rayman. Qiyomatgacha meni o'ldirmagin. Qiyomatgacha meni hayot qilgin, hayot turay" deb so'radi. Alloh taolo va'da qildi, "Ya iblis" dedi, "Ey iblis, seni qiyomatgacha o'ldirmaslikka va'da beraman. Ammo bilginki, qiyomatda senga dahshatli, alamli, abadiy bir azob bor" dedi. Abadiy azob bor. "Inna Alloha la tukhliful mi'at." Alloh va'dalarga hech qachon xilof qilmaydi. Har duoda qilamiz buni. Mana azon duosida aytamiz doim. "Innaka la tukhliful mi'at" deymiz. "Ya Rabbi, sen va'dalarga xilof qilmaydigan zotsan" deymiz. Alloh va'dasiga xilof qilmaydi. Mana shuni bilgan iblis Alloh taolodan haligi qiyomatgacha o'ldirmaslik va'dasini olgandan keyin shunday dedi. "Ya Rabbi, innaka la tukhliful mi'at." "Ey Robbim, sen hech qachon va'dalarga xilof qilmaydigan zotsan. Meni qiyomatgacha o'ldirmaslik va'dasini berding. Endi men aytaman. Va izzatika va jalalika. Seni izzating bilan, jalolliging bilan qasam ichamanki, endi qiyomatgacha men bandalaringni yo'ldan ozdiraman" dedi. "Bandalaringni yomon yo'lga boshlayman." Alloh nima dedi azizlar? "Va izzati va jalali, menam izzatligim bilan, azamatim bilan, jalolligim bilan qasam ichaman. Modomiki bandalarim joni chiqquncha tavba qilsa, men ularning tavbasini qabul qilaman" dedi. Subhanalloh. Allohning mehribonchiligini qarang. Gunohlarimizni kechiraman deyapti-ya. Lekin o'sha jon qachon chiqar bilmaymiz-da azizlar. Bugun hayotimiz qachon o'tamiz Allohning o'zi biladi. Shuning uchun yurak urib turar ekan, nafas olib turar ekanmiz. Bugun imkoniyat berar ekan Allohga tavba qilishimiz kerak. Istig'for aytishimiz kerak. Shu o'rinda bugun mavzuimizga tarbiya tomoni shundan iboratki azizlar. Alloh qarang, hamma gunohimizni kechiryapti. İftorlikda o'tiribsizmi azizlarim? Bugun iftorlik atrofida o'tirgan hammamiz, dasturxon atrofida o'tirganlardan bir narsani iltimos qilaman. Ko'zingizni yuming-da. Yuming hammangiz ko'zingizni. Ko'zingizni yumib shu yoshgacha qilgan barcha gunohlaringizni ko'z oldingizdan o'tkizing. Hamma gunohlar, shunday gunohlarimiz borki, agar bugun o'sha gunohlarimizni mana shu televizorga yozib ko'rsatganda edi, bugun dasturxon atrofida bolamizni, qizimizni, kelinimizni oldida o'tira olmasdik. Uyalganimizdan chiqib ketar edik. Nahotki shunday gunohlarni qilganmi deb qolar edi. Lekin Sattorul Uyub, ayiblarni bekitib turguvchi zot bo'lgan Alloh bizni ayibimizni, gunohimizni berkitib keldi.
imkoniyat berdi. Gunohimiz ko'p ekan, lekin Alloh kechirar ekan. Ammo azizlar, nega biz bir-birimizni kechira olmayapmiz? Alloh kechiryapti gunohlarimizni. Osmonga to'lib ketgan bo'lsa ham, osmonga yetib ketgan bo'lsa ham gunohlarini kechirishni va'da qilyapti-yu. Alloh. Ammo biz bugun bir ota-onadan tug'ilgan aka-uka, opa-singil bir-birimizni kechira olmayapmiz. Bugun meni ko'rib turgan ba'zi azizlarimizdan uzr so'rab aytamanki, bugun akasi bilan gaplashmayotgan, ukasi bilan arozilashgan, opasini holidan xabar olmayotgan, singli nima bo'lyapti-kin deb qayg'urmayotgan oilalar yo'q deb o'ylaysizmi? Ming afsuski jamiyatimizda bu uchrab turibdi. Hattoki ko'payib bormoqda. Aka-uka, qom-qarindosh bir-bir bilan gaplashmasa, siyle rahim yo'qoldi azizlar. Siyle rahim bo'lmasa, bu qilayotgan ibodatlarimizdan nima manfaat? Siyle rahim nima degani? Qarindosh urug'larga yaxshilik qilishlik. Shu o'rinda bittasi aytishim mumkin. Ba'zan bizlarga ham aytib qoladi. Domla, siz qayerdan bilasiz? Men opamga, akamga, singlimga doim qilaman, yaxshilik qilaman, borib xabar olaman, lekin u qilmaydi-da. Nima qilish kerak? Deyish mumkin. Xuddi shu savolni payg'ambarimiz alayhisalomga ham bitta sahoba bergan ekanlar. Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, men qarindoshlarimga yaxshilik qilaman, lekin ular hech narsa qilmaydi deganlarida payg'ambarimiz alayhisalom unga qarab, haqiqiy siyla rahim degani sen ularga yaxshilik qilib, ulardan yaxshilik kutmaganing bo'ladi degan ekanlarda. Shuning uchun biz yaxshilik qilaverishimiz kerak. Biz kechiraverishimiz kerak. Ular ana bundan keyin bir kuni yumshaydilar. Bir ota-onadan tug'ilgan aka-uka bugun bir hovliga sig'maydi. Bugun aka-uka mahalla ko'yini oldida otasi ming azoblar bilan qurib ketgan uyini talashyaptilar. Bugun aka-uka arzimagan bir gap bilan yuz ko'rmas bo'lib ketyapti. Hatto aytsak-ki, men kechirmayman dedi. Bir kuni bir marosimga bordik. Bir marosim tadbirda o'tiribmiz. Uyda egasi hammaga tavozilik qilyaptilar. Choydan oling, nondan oling. O'zbekona o'zimizni odob va axloqda turibdilar. O'tirgan oqsoqollardan birlari haliga odamga qarab, falonchi, ukangiz ko'rinmaydi ya dedi. Jigaringiz ko'rinmaydi. U odam, hayo, uni aytmadim dedi. Shunda ular tanbih bera boshlashdi. Nega aytmading, boshqa qilding? Men endigina qo'limni duoga ochmoqchi bo'lib turgan edim, ahli ilm sifatida bunga aralashdim. Nima bo'ldi o'zi? Deb so'radim. Shunda menga ma'lum bo'ldiki, uy egasi o'zining tug'ishgan jigari, akasi yoki ukasi, esimda yo'q, yo aka yo uka un bilan gaplashmas ekan. Ammo bugun butun elga dasturxon solib ehson qilyapti. Mana shu dasturxonga butun mahalla siqqan joyga nahot bir jigar ukar sig'maydi. Men aytdimki, bunday qilmasligingiz kerak desam, u menga qilgan ishini siz bilmaysiz-da dedi. Ha, bilmayman. Lekin siz Allohga qilgan gunohlaringizni ham men bilmayman. Ammo Alloh kechiryapti. Siz nega kechirmaysiz? Yoshligingizda bir dasturxon atrofida o'tirganingizni, bir ko'rpa ostida yotganingizni ko'z oldingizga keltirib, mushtipar onangiz mana shu ukangiz betob bo'lganda kechasi uxlamasdan yig'lab chiqqanini ko'z oldingizga keltirib, nahotki kechira olmasangiz. To ukangizni marosimga olib kelmas ekansiz, bu yerda o'tirganlar bu joyda bir qultum suv ichmaymiz, uyingizni tark qilamiz deb turib oldim. To uka kelib, ikkalalari bir-birini quchoqlab yig'laguncha biz marosimdan turmadik. Bu bitta ko'rinish xolos-da azizlar. Bunaqa ko'pda. Shuning uchun bugun Ramazon kunlarida o'tirar ekanmiz azizlar. Siyla rahim qilaylik. Qarindosh urug', aka-uka bir-birimizni holimizdan xabar olaylik. Akam nima qilyapti? Ukam nima qilyapti ekan? Uni ahvoli nima ekan deb so'raylik. Rasulimiz alayhi salom, u zotga salovatu salom bo'lsin, aytadilar ki,
Kim rızkını keng bo'lishini xohlasa, kim umrini uzoq bo'lishini xohlasa, kim o'limini orqaga surilishini xohlasa, aka-ukasiga, qomi qarindoshiga siylay rahim qilsin dedilar. Mana bunda baraka ekan. Agar biz rızkımızın keng bo'lishini, boy badavlat bo'lishini xohlasak, umrimiz uzoq bo'lishini xohlasak, qarindosh urug'ga, aka-ukaga yaxshilik qilishimiz kerak. Mana bu narsa Alloh azza va jallani bizga bergan imkoniyati bo'lar ekan. Shunday ekan azizlar, bugun Ramazon kunlarida, rahmat oyida keling bir-birimizni kechiraylik. Uzr ma'zur qilaylik. O'zi aslida Ramazondan oldin bir-birimiz bilan uzr ma'zur qilishimiz kerak edi. Har birimiz kimdan xafa qilib qo'ygan bo'lsak, uzr so'rab olishimiz kerak edi. Chunki shayton vasvasa qilib turgan paytda Ramazonga kirayotganimizda Allohning rahmatidan benasib bo'lib qolmay, duolarim qabul bo'lmaydiganlar qatorida bo'lib qolmay deb tashvish qilgan mu'min albatta aka-ukani ahvoldan xabar olib, ularning duolarini olib olish kerak edi. Mana bu narsa Ramazondan oldingi odob edi. Azizlar, bugun iftorlik mahalda o'tirgan har birimiz duoyimiz qabul bo'lishini xohlar ekanmiz. Hech bo'lmasa qarindoshingizdan qo'ng'iroq qilib bo'lsa ham uzr so'rab qo'ying. Mana bu ishingiz inshaalloh ro'zingizni qabuliyatiga, duolaringizni mustajabligiga sababchi bo'lsa ajab emas. Alloh azza va jalla hammalarimizni tinchlikda omonlikda qilsin. Tutgan ro'zalarimizni qabul aylasin. Qilayotgan ihsonlarimizni maqbul qilsin. Xonadonimizga fayz, barakot bersin. Hammalaringizni rayon darvozasi oldida birga ko'rishlikni Allohdan so'rab qolaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.